Injilda Muhammad sallallohu alayhi va sallam haqidagi bashoratlarning ikkinchisi. Alloh nabiylardan sizlarga kitob va hikmat berganim uchun ketingizdan sizlardagi narsani tasdiqlovchi payg'ambar kelganda albatta unga iymon keltirasiz va yordam berasiz deb ahdu paymon olib turib, iqror bo'ldingizmi, bu haqda ishonchli ahdu paymonimni qabul qildingizmi deganini esla. Ular iqror bo'ldik deyishdi. U bas guvoh bo'linglar, men ham guvoh bo'luvchilardanman dedi. Oli Imron surasi 81-oyat. Ushbu oyati karimada ajoyib bir ko'rinish vasf etilmoqda. Hamma payg'ambarlar Alloh taoloning huzurida to'planishgan va bu ulkan yig'ilishda Alloh subhanahu va taala payg'ambarlarning o'zlarini guvoh qilib va o'zi ham bu guvohlikka qo'shilib ulardan ishonchli ta'kidlangan ahdu paymon olmoqda. Demak, payg'ambar alayhissalomlar o'z ummatlarini o'zlaridan keyin keladigan payg'ambarga iymon keltirish va unga yordam berish ruhida tarbiyalab kelishgan. Ularning barchalari bir silsilaning xalqlaridir. Ular o'z qavmlariga kelajak payg'ambarni tanib olishlari uchun Alloh ularga bildirgan bashoratlarni yetkazishgan. Alloh taolo Qur'oni Karimda shunday marhamat qiladi: Ey ahli kitoblar, batahqiq sizlarga payg'ambarimiz keldi. U sizga kitobdan berkitib yurgan ko'pgina narsalaringizni bayon qilib beradi. Moida surasi 15-oyat. Yahudiy va nasorolarga ushbu oyatda ta'kidlab aytilayotgan narsa Allohning oxirgi payg'ambari Muhammad sallallohu alayhi va sallam nafaqat arab mushriklariga, balki dunyodagi barcha xalqlarga, shu jumladan ahli kitoblarga ham Alloh tomonidan kelganliklaridir. Muhammad alayhissalomning yahudiylarga ham payg'ambar bo'lib kelishlari xabari Tavrotda bo'lib, ulardan ahd olinganida u zotga iymon keltirish ahdi ham olingan edi. Shuningdek, u zoti barakot sallallohu alayhi va sallamning nasorolarga ham payg'ambar bo'lib kelishliklari haqida Injilda zikr qilingan bo'lib, Alloh taolo nasorolardan ahd olgan paytda u zot kelgan vaqtlarida iymon keltirish ahdini ham olgan edi. Ammo ulardan bu ahdga vafo qilganlari ham bo'ldi, aksarlari esa xiyonatni o'zlariga kasb qilib olishdi. Keling, ana shu Injildagi Muhammad sallallohu alayhi va sallam haqidagi bashoratlarning yana biriga to'xtalib o'tamiz. Ahmad, Iso ibn Maryam: Ey bani Isroil, albatta men o'zimdan oldin kelgan Tavrotni tasdiqlovchi va mendan keyin keluvchi Ahmad ismli rasulning bashoratini beruvchi Alloh sizlarga yuborgan payg'ambarman deganini esla. Sof surasi 6-oyat. Bu oyatlarda Iso alayhissalomning bashoratlari keltirilyapti. Ammo sizlarga haqiqatni aytaman, mening ketishim siz uchun foydalidir. Agar men ketmasam, yupatuvchi oldingizga kelmaydi. Agarda ketsam, uni oldingizga yuboraman. Yuhanna 16-bob 7-oyat. Ajratib ko'rsatilgan so'z yupatuvchi bu yunon tilida parakletos. Agar shu lafzni periklutos deb o'qilsa, aynan Ahmad lafzi vujudga keladi. Bu risolani tayyorlashda juda ko'p musulmon va masihiy olimlarning aytgan fikrlari o'rganib chiqildi. Avvalo, masihiylar oldida bu bashorat borasida ikkita yo'l bor. Birinchi yo'l, bu bashorat islom payg'ambariga tegishli deb tan olish, u holda masihiy diniga yakun yasaladi. Ikkinchi yo'l, bu bashorat muqaddas ruhga tegishli deyish. Bu holatni ham o'ziga yarasha chigalliklari bor. Birinchi yo'lni tutgan juda ko'p masihiy olimlari islom dinini qabul qilishgan va bu bashorat to'g'risida juda ko'p kitoblar yozishgan. Ulardan o'rta asrlarda yashab o'tgan ispaniyalik rohib Anselmo islomni qabul qilganidan keyin ismini Abdulloh deya o'zgartirgan va Muxtasar Tuhfa al-Arib fi raddi ala ahli as-salib kitobini yozgan. 19-asrning yorqin olimlaridan professor David Benjamin Kildani, keyingi ismi Abdul Ahad Davud Kildani, bu bashorat islom payg'ambariga tegishli ekanligini ta'kidlagan va islomni qabul qilganidan keyin Muhammad sallallohu alayhi va sallam yahudiy va masihiy kitoblarida vorib bo'lganidek nomli kitobni yozgan. Bulardan tashqari
Juda ko'p masihiy olimlar bu aynan Muhammad sallallohu alayhi va sallam haqidagi bashorat deb bilib, masihiy diniga yakun yasashgan va islom dinini qabul qilishgan. Ikkinchi yo'lni tutganlar esa bu bashorat muqaddas ruhning havoriylarga tushishi bilan tamom bo'lgan deyishadi va havoriylar faoliyati 2-bob 1-4 oyatni keltirishadi. Hosil bayrami bo'lganda shogirdlarning hammasi yakdillik bilan bir joyga yig'ilib turgan edilar. To'satdan osmondan kuchli shamol esayotgandek bir shovqin keldi-yu, ular turgan uyni tamoman to'ldirdi. Olovga o'xshash alangalanib turgan tillar ularga ko'rindi. Bular bo'linib, ularning har biri ustiga bittadan qo'ndi. Hammalari muqaddas ruhga to'lib, uning berayotgan bashorati bilan yangi tillarda gapira boshlashdi. Shu oyat bilan bashorat amalga oshdi deyishadi. Yaxshi, shunday deb faraz qilaylik. Ammo bir chigallik bor. Muqaddas ruh Parakletos bo'lsa, u tushib havoriylarni qamrab olgan bo'lsa, havoriy Pavel qayerda qoladi? Chunki u bu paytda havoriylar bilan emas edi, balki ularni ashaddiy dushmanlaridan biri bo'lgan. Pavel ana shu muqaddas ruhga to'lgan havoriylarning biri, ya'ni Stefanni toshbo'ron qilib o'ldirilishida bevosita ishtirok etgan va asosiy rol o'ynagan edi. Havoriylar faoliyati 8-bob 1-3 oyatlarda shunday deyilgan. Stefanning o'ldirilishini Shaul ma'qullagan edi. O'sha kunning o'zida Quddusdagi iymonlilar jamoatiga qarshi keskin quvg'in davri boshlandi. Havoriylardan boshqa hamma Yahudiya va Samariyaning har xil joylariga tarqab ketdilar. Ba'zi dindor odamlar Stefanni ko'mib, u uchun katta yig'i qildilar. Shaul esa iymonlilar jamoatini talon-taroj qilar va uyma-uy yurib, erkakmi, xotinmi, hammani sudrab qamoqxonaga berar edi. Shaul bu Pavelning oldingi ismi. Demak, avliyo Pavel bu bashoratdan mahrum qolgan, chunki yupatuvchini kelishi uchun Iso alayhissalomni ketishi shart edi. Agar men ketmasam, yupatuvchi oldingizga kelmaydi. Iso alayhissalom ketdi. 10 kundan keyin yupatuvchi keldi ham. Oradan yillar o'tgandan keyin Pavel menga Iso zohir bo'ldi deya iddao bilan chiqmoqda. Umuman olganda, Pavel Iso alayhissalomni hech qachon ko'rgan emas. Havoriylar singari oldilarida yurib ta'lim ham olmagan. O'sha so'nggi oqshomda Iso oldida bo'lmagan va uni qo'lidan muqaddas non yemagan va muqaddas sharob ichmagan. Va Iso alayhissalom uni oyoqlarini yuvib, duolar ham qilmagan. Lekin shunga qaramay masihiy dinining hozirgi ko'rinishining asosiy muallifi bu Paveldir. Buni masihiy olimlar ham, musulmon olimlar ham, umuman masihiy dinini o'rgangan barcha olimlar ham ta'kidlagan. Shuning uchun ham masihiylikni qaytadan ko'rib chiqishga ehtiyoj seziladi. Bu bashoratni muqaddas ruhga ta'vil qilish o'zi shundoq ham chigalliklarga o'ralashib qolgan masihiylikni yana bir katta chigallik girdobiga tashlaydi. Nima bo'lganda ham Parakletosni, ya'ni yupatuvchini muqaddas ruhga ta'vil qilish to'g'ri kelmaydi. Buning bir nechta sabablari bor. Birinchidan, yupatuvchi bu sifat, ism emas. Parakletos esa ismdir, sifat emas. Chunki Yunon tilida o'z qo'shimchasi ismlarga qo'shiladi, sifatlarga emas. Ikkinchidan, Yunon tilida u 3 xil rodda zikr qilingan. Xuddi rus tilidagi kabi. Erkak, ayol va o'rta rod. Muqaddas ruh doimo o'rta rodda zikr qilingan. Yuqoridagi oyatda esa yupatuvchi muzakkar, erkak jinsda zikr qilingan. Shuning uchun ham yupatuvchi shaxs bo'lishi kerak. Masihiylikning oldingi davrida hech kim Parakletosni muqaddas ruhga ta'vil qilmagan. Ular shaxs deb bilishgan. 187-yili Montinos ismli masihiy kimsa o'zini bashorat qilingan Parakletosman deb iddao qilib chiqadi. Undan keyinroq 4-asrda Moni ismli masihiy kimsa ham o'zini Parakletosman deb e'lon qiladi. Iso alayhissalom kabi o'ziga 12 shogird, 70 ta havoriy tanlab boshqa shaharlarga yuboradi. Bundan ko'rinib turibdiki, Parakletosni shaxs va payg'ambar deb bilingan. Injilda keltirilgan bu bashorat muqaddas ruh emas, balki Muhammad alayhissalom ekanliklariga yana bir dalil Iso alayhissalomning so'zidir. Agar men ketmasam, yupatuvchi oldingizga kelmaydi. Muqaddas ruh kelishi uchun Iso alayhissalomning ketishi shart emas edi.
Muqaddas ruh shundoq ham ular bilan birga edi. Ibtido kitobi 1-bob 2-oyat, Luqa 1-bob 35-oyat, Luqa 1-bob 67-oyat, Luqa 2-bob 25-27-oyatlar, Matto 2-bob 18-oyat, Luqa 3-bob 22-oyat. Ushbu oyatlardan ko'rinib turibdiki, muqaddas ruh o'sha paytlarda bo'lgan. Uning kelishiga Iso alayhissalomning ketishlari shart emas edi. Iso alayhissalom yerga kelishdan oldin ham, kelganlardan keyin ham, osmonga ko'tarilib ketganlardan keyin ham muqaddas ruh ularning oralarida bo'lgan. Va bundan tashqari, Pavel juda ko'p bor Isoni ko'rganligini iddao ham qilgan. Demak, Iso alayhissalom ketib, muqaddas ruh kelganidan so'ng yana Iso alayhissalom zohir bo'lgan. Ya'ni birini kelishi uchun ikkinchisini ketishi ham shart emas edi. Shuning uchun ham Paraklitosni muqaddas ruhga ta'vil qilish to'g'ri emas. Paraklitos deb tarjima qilingan bu lafzni asl suryonichasini keltirsak, bu Mahonma yoki Mahoma bo'ladi. Yahudiylarning suryonicha gaplashadiganlarning ko'pchiligi Ispaniyada yashar edi. Ular Muhammadni Mahoma deb atashar edi. Shuning uchun bo'lsa kerak, hozir ham Ispaniyada Muhammadni Mahoma deyishadi. Bundan esa Paraklitos deyilsa Muhammad, Periklutos deyilsa esa Ahmad lafzi vujudga keladi. Shuning uchun ham Masihiy tarixchisi Edwin Jones o'zining Masihiy dinining paydo bo'lish kitobida Paraklitos bu Muhammaddir degan. Demak, bu bashorat muqaddas ruhga taalluqli emas. Iso alayhissalom bashorat qilgan shaxs Ahmad va Muhammad ismli islom payg'ambari alayhissalomga tegishlidir.